Yo, ishongan o'rta, bu yerda hech qanaqa futbolni komandani kiyimini kiygan qiz yo'q. Ey o'rtoq, san menga uchrashuvga chiroyli kelishgan yigit chiqadi deganding-ku. A bu yerda Real formasini kiygan bitta so'toqo'z turibdi-ku. Yo, forma kiygan, lekin futbolni komandani formasini kiymagan-da bu. Ismingiz Madina emasmi? Mabodo. Ha, Madina. Ish qilib o'zlariniki Sobirjon emasmi? Afsuski shunaqa. Qarang-a. Bekor bo'pti. Qarang-a. Ya bo'pti, kirib bu bir narsa yeylik bo'lmasam. Barsaxon, Madinaxon, yuring. Shunaqa qilib Barsani muxlisiman deng. Между прочим, muxlis emas, fanatiman. Bilaman. O'zi bu komanda qizlarga mos komanda-da. Nima deysiz? Женский komanda deyman. Demak, siz Realga fanatsizda, to'g'rimi? O'zi aytuvdi dugonam ham, bu yigit chiroyli, kelishgan, красавчик deb. O'rtog'ingiz adashmabdi. Shu adashibdimi deyman-da. O'zlarini vaqti yo'qmi? Qayoqda tortda yesa ham to'ymaydigan xizmatkorlarini jo'natibdi. Qarang-a, nima yeysiz? Gergitdan? Men bitta baklava yeyman unda. Yo'q, bitta ismi. Ikkita yey qoling. Esingizda yo'qmi? 2023. A? Siz ham bitta yeng unda. Mayli. Bir amallab bitta 20. Ha, aytgancha, oilada nechtasizlar o'zi? 11 ta o'g'ilmiz, futbolli komanda. Qarang-a, o'zinglarchi? Biza ham 11 ta qizmiz. Qarang-a. Ha, aytdim-ku, qizlarga emas komanda deb. Zatto o'sha komandadan tortdan yeb yuribsizlar-yu. Oldingi shutlarni eslatib qo'yaymi? Ha? Tegsam ham shuni yerga tegaman. Hali senga tegib olib, umringni chiritaman, Sobirjon. Buncha buni tili bir qarich, uylansam mana shu Barsaxon, Madinaxonga uylanaman. To'ydan keyin El Klasikoni ko'rsataman men senga, qarab tur. Nima deysiz? Xayolimni gapirmayaptimidim men? Keyingi El Klasikoga tayyormisiz? Biza doim tayyor bo'lganmiz. Sal nariroq turing. 4 yilda bir marta yutib qo'yib, karillashni qaranglar buni. Bo'pti. Chao. Kakao. Mana qara o'rta, to'yni boshlaymiz. Faqat stadionda bo'ladi. Allo dugon, anu kabloking bilan ko'ylagingni berib turasan. Ay! Ya! Baba Barsa-da palakat. Turing yiqilasiz. Yorum qarashlaring